Prezidentning 2023-yil 26-apreldagi respublikaning turizm salohiyatini jadal rivojlantirish hamda mahalliy va xorijiy turistlar sonini yanada oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga muvofiq Toshkent shahridan Qamchiq dovoni orqali Farg'ona vodiysi viloyatlariga mikroavtobus qatnovi tashkil etiladi. Shu maqsadda Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 6-dekabrdagi 738-son qarorga muvofiq shaharlar aro, viloyatlar aro yo'nalishlar bo'yicha navbatdagi ochiq tender tanlovi 2024-yilning 1-may sanasida bo'lib o'tadi.